Assalomu alaykum aziz atomchilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Bizning komandamizda hozir Zoom seminarlarida juda ham aktiv, zo'r qatnashib, komandani rossa katta yig'ayotgan liderimiz bo'lmish Shirinoy Normat va qizimizga Atomy kompaniyasini eng qimmat $200lik absolut selektiv nabor promotionini mana qo'yyapman. Bu 5 yulduz nomini olgan, 5 yulduzi bor absolut selektiv nabor, excellent test degan nomini olgan hamma brendda brend pechati bor. Bu $200lik parfumeriya mana yuzimga o'xshab marshinda juda zo'r ketkizib qo'yadi. Qo'shimchasiga mana kulayotganingizda mana yerda 2ta 3ta chiziq ajiningiz bo'lsa, mana absolyut ajinni bloklovchi botoks krem hamda mana bunday qilib ishlatsangiz, Atomy kompaniyasi bilan kulganingizda ham hech qachon yuzingizga ajin tushmaydi. Mana hozir men 41 yoshga kirgan bo'lsam ham kulganimda bitta chiziqlik ajin bor. Yuzni doim asrash kerak. Yuz bu boylik. Sizi cho'ntagingizda uncha pulingiz bo'lmasa ham, yuzingizni boyligi mana shu parfumeriyalar bilan. Mana shunday parfumeriyalarni Atomy kompaniyasida zo'r ishlab, malikalar, qirolichalar ishlatadigan, prezidentning xotinlari ishlatadigan, xonimlar ishlatadigan va O'zbekistonda eng qimmat insonlar ishlatadigan parfumeriyalarni massa qilib Atomy kompaniyasida ishlab yutib olasiz hamda yuzingizni go'zallashtirib massa qilib ishlab yurasiz. Barchangizga xayrli kun va mana shunday qimmat parfumeriyalardan sovg'a yutib oling.